Hamiga salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz va men sizlar bilan javob berayapman. Bugun men zo'r yangilik tayyorladim, ya'ni yangiligimda men yangi monitor oldim. Buni ko'rib chiqamiz, hammaga qiziq bo'ladi deb umidaman. Ya'ni karantin paytida men monitor zakaz qildim va deyarli bir kunda yetib keldi. Men o'zim ham ishonmadim yetib kelishiga, chunki 9-chi kunini o'zida, ya'ni zakaz bergan bo'lsam 10-chi kunigacha uje yetib keldi. Bu juda ham zo'r natija deb o'ylayman. Ya'ni 10-iyul kuni karantin sababli yo'llar yopildi. O'zim ham juda ham qiynaldim, ya'ni olib kelishda masalan pochta qilib Samarqandga yetib kelguncha ancha muammolarni boshdan kechirdim va ancha o'y xayollar o'tdi. Shuni bugun sizlar bilan muhokama qilamiz. Ya'ni biz videomizni boshlaymiz. Shuning uchun kanalimizga obuna bo'ling va like tugmachasini bosib qo'ying do'stlar. Xullas mana do'stlar, ko'rib turibsiz monitorning korobkasi, ya'ni korobkani ko'rishimiz mumkin. Qanaqaligini mana nimalar informatsiyalar yozilgan. Mana 24lik bu yerda IPS Full HD monitor deb yozilgan. Bu yaxshi, hozirgi hamma uje Full HDga o'tyapti, ya'ni biz ham Full HDga o'tishga harakat qildik. Ya'ni Full HDning afzal tomonlari nimada? Качество yuqori bo'ladi va bu yerda menda 4K poddershka ham bor, ya'ni mana 4K Ultra HD poddershka va OLED display, IPS yaxshi tomoni rangda aldamaydi va ko'zni og'ritmaydi. Bu juda ham katta plus. HDMI hozirgi oxirgi texnologiyalardan biri. Full HD yozilgan va bu yerda ba'zi bir prikollari bor. Xo'p, iMerg kompaniyasiga men juda ham katta rahmat aytaman. Bu monitorni men ancha oldindan kuzatdim, qanaqa ekan deb. Boshqa modellari ham bor, menga aynan shu model yoqdi. Aynan men Samarqandda buni topolmadim. Shuning uchun men Toshkentdan buni zakaz qildim. Toshkentdan ham qanday zakaz qildim? Eng qizig'i, Toshkentdan men buni OLX onlayn do'kondan savdo qildim. OLX'dan savdo qilgandan keyin уже menga aytishdi, bir kunda yetib boradi deyishdi. Men ishonishim sal qiyinroq bo'ldi, chunki bir kunda уже 9-iyul 8-da zakaz berdim. Mashinalar, shaharlar уже yopilishni boshladi, 10-iyulda karantin unda ham degandan keyin va уже 10-iyulga bir amallab olib keldim. Xo'p, biz buni ko'rib chiqamiz, xarakteristikasi qanday, nimalar qanday, mana ko'rib turishingiz mumkin. Xo'p, mana iMer deb yozilgan kompaniya brendi. Xo'p, eng qizig'i bu Curved IPS monitor, ya'ni Isognity. Modeli XS2400S. Kattaligi 24-inch razmerda va gigagerts 75. Xo'p, Full HD va takvirdik rangi 16 million color. Kontrast 3001, 16 ga 9 razrešenie va anti glare, ya'ni matte pokritie nimasi bilan qoplangan. Monitorda o'zini ko'rib chiqamiz endi do'stlar. Mana monitorimiz, mana shunaqa monitor, mana oq. Maniki. Monitor iMer mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu tagidagi oyoqlari esa metaldan qilingan. Mana menga juda ham yoqdi metaldan bo'lgani. Plastmasga ishonmayman uncha-munchaga. Xo'p, mana monitorlar. Eng qizig'i bu monitorimni cheti hech qanaqa bordyurlari yo'q. Juda ham tonki, mana ko'rishingiz mumkin o'zi ham. Ustida matte pokritie bor. Matte pokritie nima qilib beradi? Bu, ya'ni yorug'lik tushganda ham o'sha monitordagi narsani bir xil qilib ko'rsatishga yordam beradi, do'stlar. Ham mana bu yondan qarasangiz qandaydir bir silliqlikni ko'rishingiz ham mumkin o'sha matte pokritiyada, mana отражение beryapti. Va biz mana orqa tomoniga o'tsak, juda ham chiroyli, mana ko'rishingiz mumkin, iMer deb yozilgan brand turibdi va oyog'i berdi. Oq rang juda ham yoqdi menga, juda ham chiroyli. Mana bemalol buni internet do'konlardan zakaz berishingiz mumkin. Va bizdan mana komplektasi nima chiqdi? Xo'p, bizda komplektasi bizdan birinchi bitta HDMI kabel, juda ham muhim. Va bu yerda keyin menga blok pitaniya kabeli chiqdi. Bu asosiy ikkita narsalar juda ham muhim, ya'ni bu tokka ulaymiz va buni kompyuter bilan ulash uchun kerak bo'ladi. Hech qanaqa VGA kabellarsiz, ya'ni HDMI kabelni o'zi bilan ulaymiz. Xo'p, biz hozir buni ulaymiz va uni ko'ramiz qanaqa rangi berayotgan.
yoki ichidagi funksiyalarni ko'rib chiqamiz. Mana do'stlar, monitorni ham yoqib oldik, ulab oldik, общий настройкаларни ham hozir ko'rib chiqamiz. Qanaqa katsiyasiga ham o'zingiz baho berasiz. Ya'ni hozir bu yerda telefonda olayotganim uchun biroz farqlar bo'lishi mumkin. Buni to'g'rilashga harakat qilamiz va biz hozir buni katsiyasini ko'ramiz. Bu birinchi mana rasmda ko'rishingiz mumkin. Qanaqa rasm sizga chiroyli ko'rinyapti yo'qmi bilmadim. Menga juda ham chiroyli ko'rinyapti. Ya'ni telefon bu yerda aldaydi hozirroq. Shunga e'tibor berish kerak. Bu yerda menda juda ham rangi nashinni sizga ham shuni ko'rinyapti degan umiddaman. Va hozir biz 4K video ko'ramiz, mana 4K video. Buni qanday katsiyada bo'lishini ko'ramiz hozir mana. Ko'ramiz, buni ovozini o'chirib qo'yay. Va mana ovoz qattartiraman. Mana ko'rishingiz mumkin, kak butta akvariumda yuzib yurgandek ko'rinyapti mana. Sizlarga ham shuni ko'rinyapti degan umiddaman. Juda ham mana tinib, mana 4K da. Kakuta ichiga tushib qolgandek bo'lasiz. Mana. Daje mana ilonlarni ko'rsangiz. Rang juda ham chotki mana. Mayda-mayda detallargacha ham chiroyli ko'rinyapti. Shaxsan menga bu monitor yoqdi. To'g'ri, bu monitorim nima o'yin uchun emas. O'yin uchun emas. Men o'yin uchun olganim yo'q. Buni dizayn ishlari bo'yicha o'zim rangga aldamaslik uchun, ya'ni video montaj ishlari yoki YouTube'imni oborish uchun olganman. Bu 24lik monitorda qulaylik taraflari juda ham ko'p. Hozir buni aytib o'tib ketaman sizlarga. Xullas do'stlar, mana shunaqa, mana ko'rib turibsiz, monitor juda ham chiroyli. Rangni vabshe zo'r ko'rsatadi. Va biz buni ozroq nastroykalarni ko'rib chiqamiz. Bunda men birinchi hayron bo'ldim. Knopkasi qayerda ekan deb. Knopka pastida emas, pastida yo'q. Bu tarafda ham emas. Knopka orqasida bizga mana bunday joy tashlab ketilgan, qanaqadir joystick ko'rsatgan mana qizil. Ko'rishingiz mumkin, mana shu yerda mana nastroyka qilinadi, mana bu yerdan. Bu kak pastga yo tepaga tortsangiz nastroyka bo'ladi, mana hozir ko'ramiz. Mana 4ga 3 pastga tortsak 16ga 9. Mana bu yerda menyular chiqadi: kontrast, yorqost. Mana bu yerda ham nastroykalari rang bilan bog'liq. Tillar, ya'ni mana ekranni nastroykalari. Xullas mana HDMI yoki VGA istochnikni ham tanlashimiz mumkin. Mana 1920 ga 1875 GHz. Bu yaxshi. Mana shunday nastroykalari bor. Xullas do'stlar, bu monitor menga qanchaga tushdi? Eng hammaga qiziq bo'layotgan savol. Bu monitor menga obshiy yo'lkira polkrasi bilan 1 million 240 ming so'mga tushdi. Ya'ni bu yerda yo'lkiralarni, ya'ni dostavka xizmatlarini sotuvchini o'zi to'lab berdi. Men buning uchun juda katta rahmat aytaman. Katta respekt va sizga mana shu sotuvchini men manzilini albatta tashlab o'tib ketaman, ya'ni OLX manzilini bemalol telefon qilib zakaz qilishingiz mumkin. Xullas do'stlar, bizda shu kanalimga obuna bo'ling va video yoqsa like tugmasini bosing. Sizlar bilan Javhir Rabbiyev bo'ldi.